Men Ashurova Rayhon, Temur Malik ko'chasida, Kunduz mahallasida yashayman. Bu yil Agrobank tomonidan berilgan imtiyozli kreditdan kredit olib, shu mol olib shug'ullandik. Mana bu sutlarni nelara yetishtiramiz, beramiz, sotib o'tiribmiz, qatiqlardan foydalanib o'tiribmiz. Bundan tashqari parrandachilik bilan shug'ullanaman. Tuxumlarni olib pishiriqlab pishiramiz. Chorvachilikdan tashqari parrandachilik bilan ham shug'ullanaman. Parrandalarimizdan tuxum olib pishiriqlab pishiraman. Qolganini bozorga aparib sotib, shu produktlarni xo'jalikni amallab o'tiribmiz.